Assalomu alaykum, sizlar bilan bugun Canon LBP2900 printerda ochib yig'ishni o'rganamiz. Birinchi qiladigan ishimiz orqa tomonda mana ikkita bolt joyi bor, o'shani bo'shatib, yechib olamiz bo'ldilar. Tomonda ham ikkita bo'lt bor, o'sha bo'ltdan yechib olamiz. Tomonni ochamizda mana ichki tomonda ikkita chiqariladigan joyi bor, otvertka yordamida o'shalarni tashqi tomonga chiqarib olishimiz kerak. Chiqarib olganimizcha kirishkasini ehtiyot bo'lamiz, sindirmasga harakat qilamiz. Old tomonda 3 ta kirib turadigan shishasi bor, o'shani ehtiyot qilib olamiz. Thank you.
Shu bilan mana ishimiz yakun topdi, ochdik mana, tugatdik.